san'at shunday ulug' bir mo'jizaki, tongki shabnam misoli yuraklarga nafislik olib kiradi. Insonni ertangi kunga umid bag'ishlashga o'rgatadi. Nazokat va nafosat dunyosiga yetaklaydi. Odamzodga jon ato eta oladigan ilohiy tuyg'u. Yaxshi yomon kunlaringda sen bilan hamroh bo'la oladigan san'atdan ham ulug'roq mo'jiza bormikin olamda? Jonli ijroda qo'shiq tinglash insonlarga huzur bag'ishlaydi. Jonli ijroda qo'shiq kuylash esa qo'shiqchiga maroq bag'ishlabgina qolmay, uning ijro mahoratini yanada oshiradi. Bugun xushovoz xonandamiz Murodjon Norov o'zining ijodiy jamoasi Nur guruhi ijodkorlari bilan dilga yoqar qo'shiqlar ketma-ketligini muxlislari tomoni yo'llashda tayyor turibdi. Marhamat, tomosha qilamiz. Ajab rang, ajab havo, ajab shuhi yoravo, boqadar chunozim, pasurat parvinamo, pasurat parvinamo. Ajab rang, ajab havo, ajab shuhi yoravo, boqadar chunozamin, basurat parvinamo, basurat parvinamo. Bevafoyi az kusho, dil judoyi az kusho, in kucho boshat ravo, از کی پرسم. به وفایی از کشا، دل جدایی از کشا، این گجا باشد روا، از کی پرسم. عجب شوخه یارا با قدر چون آزنین بسورت پروینما بسورت پروینما هنوزم یار منه، یاری بر باد منه، این کجا باشد روا، از کی پرسم. آه
نوله دارد نوله دارد نوله دارد آه نوله دارد نوله دارد نوله عجب عجب هوا عجب شوخه یارا و نقدر جنا زمین بصورت پروینم بصورت پروینم عجب رن عجب هوا عجب شوخه یارا و با قدر چون آزمین بسورت پروینم بسورت پروینم بسورت پروینم بسورت پروینم